Assalomu alaykum o'rtoqlar. Mana xudo xolasa navbatdagi kachollarimizni ham tayyor holatga keltirib oldik. Bu kacholimizni 200 metr kvadrat joyni asosan ko'mir va o'tinda qo'shimcha holatda gaz va elektr tokida isitib beruvchi mo'ljallarga yasalgan. Kacholimizga ishlatilgan mahsulotlar bu 3 mm qalinlikdagi rossiyskiy горячий list va 25 diametrdagi 3 stenkali rossiyskiy beshobniy turbalardan foydalangan holda yig'ib olganmiz. Kachollarimizning ko'rinishi mana shunaqa bo'ladi. Mana bu o'tinxonasi jaratboyni qo'yilgan. Bu eshikning issiqlik natijasida qizib ketishini oldini olish uchun va mana 25 diametrdagi rossiyskiy beshobniy turbalardan foydalangan holda kalasnik vazifasini bajaruvchi turbalar qo'yilgan. Bularning ichidan ham suv o'tadi. Va tepada papkalarimiz boshlanadi. O'tinxonasi mana shunaqa keng qilib yasalgan. Mana bu esa bizning nimadan foydalangan holda mana bunaqa germetishni yopiladigan qilib yig'ib olganmiz kacholimizning eshigini. Bu eshik doim ochilib yopilishi shart emas. Oyda bir balki undan ko'proq vaqt mobaynida bir marta ochilib tozalash uchun mo'ljallangan xonasi. Va eng pastda bu havo kirishini ta'minlaydigan xonamiz va gazeta qo'yib ham ishlatsa bo'ladigan joy. Ya'ni kuldan vazifasini bajaruvchi va gazeta qo'yish uchun mo'ljallangan xonasini sevadi. Kacholimizda to'rtta tarafi ham buklangan bo'ladi. Mana bunaqa zaklopkalar berilgan. Kacholimizda har tarafi to'rtta tarafi mana shunaqa buklangan holatda bo'ladi. Faqatgina old tarafida